Buyurtmalarim keldi shekilli. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Jo'xa va sizlar meni yangi videoyimda. Sizlar albatta kanalga obuna bo'lib videoni oxirigacha ko'ringlar. Men esa buyurtmalarim yetib kelibdi. Bir ikkita narsa buyurtma qilgandim. To'g'ri, bitta narsa buyurtma qilganman. Ya'ni kiyimlarim uchun kiyim javoni. U qachon yetib keladi bilmadim. Menimcha yetib kelgan bo'lishi ham kerak. Hozir bu yerdan ketmonchani olaylik. Ketmon nima kerak deb so'raydiganlar bo'lishi mumkin oranglarda. Ketmon nima kerak bo'lishi mumkin? Nima? Menimcha polizda ishlash uchun kerak bo'ladi. Albatta bilsanglar kerak. Короче, obunachilar do'konimni ham yopib tashladim, chunki hujjatlari to'g'ri emas ekan. Mana bu yashik bu yerda turmasin. Mana ko'ryapsizlar, mana katta shkafni, ya'ni kiyim javoni, bu zakaz qilgan kiyim javonim. Endi buni bir amallab uyga ko'tarib kirgizish kerak, lekin yaramas, yomon og'ir narsa ekan. Buni qanaqasiga kiritsam bo'ladi? Hozir to'xtanglar, polizdagi ishlarni qilib olay, keyin bir amallab uyga kiritishga harakat qilaman, lekin juda ham og'ir narsa ekan. Qanaqasiga bu yergacha ko'tarib kelishgan bilmadim. Menimcha yuk mashinasiga ortib kelishgan bo'lsa kerak yoki noto'g'ri aytyapman, bilmadim. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Qanaqasiga olib kelishgan bu holatda? Kommentariy yozinglar, chiqani. Men tushunmadim, to'g'risini aytsam, juda ham g'alati, juda ham og'ir narsa. Kamida 1-2 tonna atrofida, yo'q, 1 tonnaga bormasa kerak. 500-600 kilo atrofida. Buni ichiga kiyimlarni joylashtirsam bu aniq tonna bo'ladi. Lekin rostakasim juda ham og'ir narsa ekan. Mayli, nimadir bo'lar, kutib turaylikchi. Obbo, nimaga buzib qo'ydim? Mayli, hozir. Agar ko'tarib kirita olmasam, kimdir yordamga chaqiramanmi? O'zi yordamga odam kelardi doim, nimadir zakaz qilsam kiritishga. Lekin hozir jetellar ham yordam bermaslik, nima desam ekan, vaziyatiga o'tishgan. Yordam berishmayapti. Hozir birinchi janob Merdiyoniga borib kelaymi? Yo'q. Soliqlarni menimcha keyin to'lasam kerak yoki hozir to'laymi? Yo'q, hozir to'lab o'tirishimga hojat qolmagan. Keyinroq to'lab qo'yganman janob Merdiyoniga borib. Bu yerdan hozir kirkam bilan tabborimni olayda. Nimaga kerak bo'lishini hozir ko'rasizlar. Bu yerdan hozir joy ochishim kerak shkafga. Mana shu yerga joylashtirsam bo'ladi. Menimcha juda ham keng joy bor ekan shu yerda. Bitta problema shuni qanaqa qilib ko'tarib kiritishni o'ylayapman. Nima ko'tarilmaydi bu? Kuchim vobshe yetmayapti. Qanaqadir yordamchi ham yo'q buni ko'tarishga. Hozir orqasidan yo'q. Menimcha kuchim yetmasa kerak. Bir amallab mana kirgazishga to'g'rilab oldim. Endi buni mana bu yerni sindirib tashlamasdan kiritib bo'lmaydiganga o'xshayapti. Eshik ham hattoki xalaqit berar ekan. Hozir bu yerni oldim. Endi menimcha sig'sa kerak. Mana bu yerdagi bloklarni ham sindirish kerak avval. To'xtanglar, men bu yerdan ham kattaroq joy ochishim kerak. Nahotki shunchalik katta shkaf zakaz qilgan bo'lsa, mana bu stullar ham albatta xalaqit beradi. Ustiga olib qo'ysam ham bo'ladi. Stul emas, stol ekan, adashib ketdim. Xo'p, menimcha endi sig'sa kerak. Asta-asta itarib kiritib boraman. Mana yaxshi, bir amallab koridorgacha olib kelib oldim. Endi bu yerni suraman. Surilmayapti. Bo'ldi, bir amallab burib oldim. Yaxshi tegmayapti tepa qismi. Yana surish kerak. Suril, nima surilmaysan, yaramas shkaf. Hozir bunaqasi ketmaydi. Boshqacha usulda surish kerak buni shekilli. Hozir orqa tomondan o'tib suraymikan? Yo'q, hozir sindirib olsammikan? Ichida hech narsa yo'q, chunki bu gap yangi hali. Hozir to'xtanglar. Nima qilsam bo'ladi? Hozir mana shu tomondan surib ko'raymikan yoki? Yo'q. Mana shu yerdan suraman. To'xtanglar hozir. Mana yaxshi. Yotoqxonamni eshigigacha olib keldim-ku, atak mana bu yerni buzmabman-ku. Hozir eshikni ochaman. Shu holatda sig'armikan? Aniq bilaman, sig'maydi. Mana buni ustki qismini ochmaganman-ku. Ochsam sig'adi, kanishni. Xo'p. Mana bu stulni ham olish kerak bu yerdan. Xo'p, to'g'ri itarib mana shu yerga olib kelsam bo'lar ekan. Hozir itaraman. Mana keldi, normalli. Eshigi nari tomonda qolib ketibdi-ku. Obbo, mayli, keyinroq qilaman, juda ham charchadim. Hozir bir ikkita ishlarim bor, o'sha ishlarimni qilayin keyin. Mana bu yerni to'g'rilab chiqishim kerak. Juda ham og'ir narsa ekan. Qayoqdan ham shuni zakaz qildim. Kichkinaroq narsa zakaz qilsam bo'lmasmidi? Mana hozir
bitta joyga o'tib keldim. Qanaqa joyga bilasizlarmi? Qayerdan biladinglar sizlar? Stop. Bu tushunmadim. Kim buni to'g'rilab qo'ydi? Bu nari tomonga qarab turgandik. Bilmadim kimdir to'g'rilab qo'ygan. U what the buni ichida narsa yo'q-ku. Qanaqa yo obunachilar tushunmadim. Sizlar qilib ketmadinglarmi buni qilib? Tushunmadim. Kim? Mana bu nima narsa edi bu? Bu yerda qanaqadir o't o'lanlar. Mana bu qanaqa narsa bu? What the qo'rqinchli o'yinchoq. Yaxshisi buni musorga tashlab yuborish kerak. Hop bu qo'g'irchoqmikan o'zi? Bu qanaqa narsa bu? Tushunmadim bu. Yo mayli hozir. Buni yaxshisi idishini ichiga, ya'ni musorxonaga tashlab yuborayin. Tak, yo musorxonaga joylashmayapti. Mayli, mana shu yashikning ichiga solib qo'ysam ham bo'ladi. Baribir bu yashikni ham musorga olib ketsa kerak. Bu qanaqa narsa edi bilmadim. Oldin bunaqa narsaga hech ham duch kelmagan ekanman. Hozir mana bu yerni to'g'rilab yuborsam, tak tosh va bir ikkita yog'ochlar. Juda ham ajoyib. Bu yerni ham qo'limga nimadirlar bo'lib ketsin. Xo'p, mana va mana hammasi joyida. Endi esa mana bu stol stullarni ham to'g'rilab yuborishim kerak. Okey. Xo'p, mana cho'tka. Bitta stulcham bor. Stulchamning joyi mana bu yerda edi. Xo'p, mana bo'ldi. Все. Ana endi hammasini cho'tka qildim. Eshikni yopaman va yaxshi bo'ldi. Hammasi joyida. Endi biroz dam olishim kerak, chunki juda ham charchadim. O'zi kecham tushib qoldi. Yaxshisi uxlay qolaman. Obunachilar, sizlarga ham xayrli tun tilab qolaman va men uxlayman. Qanaqadir g'alati ovozlar. Yo, o'tdi. Shkaf ichida nimadir borga o'xshayapti. Lekin tushunmadim nima shkaf. What the fuck? Yo. Ay, tegma. Hoy, tegma. Obunachilar yordam beringlar iltimos. Menga yordam beringlar. Qanaqa narsa bu? Tushunmadim. Yaramas. Nima edi bu? Obunachilar, sizlar bildinglarmi? Bu qanaqadir qo'g'irchoq chiqqan deysizlardanmi? O'sha qo'g'irchoqqa o'xshayapti. Yaxshisi men mana shu yerda yashina qolaman. Nima bo'ldi ekan bu? Mana bu narsalar ham sinmaydi. Axir men qanaqasiga yashirinishim mumkin? Kelsa hozir o'ldiraman. Obunachilar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Mana esa nimadir qilib yashirinishim kerak. Xullas, kanalga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar. Sizlar bilan esa keyingi videoda ko'rishguncha xayr deb qolaman.